Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Kimga shunaqa пеноблок, газоблок apparatlari kerak bo'lsa, оптом narxlarda yetkazib olib borib ishga tushirib beramiz. Xohlagan turlarda qoliplarimizdan bor. Qoliplarda muammo yo'q. Turbali qolip deysizmi, Yevrosi. Yevro variant deysizmi, Legoligi. Har xil qoliplarimizdan bor. Qoliplarda muammolar yo'q. Kimga yevro qolip deysizmi, обычный varianti. Kimga shunaqa qoliplar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz. Обычный variant deysizlarmi? Обычный variant, bu yerda ikkita profili bor. Обычный variant. Обычный, bu yerda bitta profili bor, обычный varianti yana. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz. O'ntaladigan bochkalar deysizlarmi? O'ntaladigan bochkalarimiz ham bor. Qo'shimcha arava desanglar, aravalarimiz ham bor. Qolip, zaxira qoliplarimizdan muammo yo'q. Qoliplarimizdan ko'p. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, перевод ga so'raganlarga перевод ga qoliplarimiz ham bor. Har xil turda. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz.